Hamid aka nega chaqirdingiz? Nima fara bu? Buncha xunuvdan xunuk. Umid nechinchi yilsan? 2002. 2002-yilda sen garshoyini ko'lab o'tirgan paytda bu mashina trendda bo'lgan. Okalar, bugun ozgina retroga qaytamiz. Gap 2000-yillar to'g'risida ketyapti. Aql farosatini yig'ib olgan, o'zini bosib olgan paytda bu bolalar mana shu mashinadan foydalanishardi. Hozirgi katta bolalarni katta qilgan Kalaska, ya'ni Nexia 1 to'g'risida gaplashamiz. Nexia 1larning yaxshilari kundan kunga kamayib ketyapti. Tabiiyki, bularga bo'lgan, originalga bo'lgan, zapchastlarga bo'lgan talab u ham pasayyapti. Lekin kimdirlar hali ham u mashinani sevadi, kimdir proyekt qiladi. Originalni qidirib topadi, lekin kimgadir bu og'irlik qiladi. Men sizga, siz ham Cobham kuymaydigan zo'r variantini olib kelib qo'yganman. Oldi farasini qarang, 1 yil garantiyasi bor. Suv kirmaydi, sarg'aymaydi, original bilan birga bir. Ko'pchilik bu narsani original deb sotib oladi. Biz buni kopiya deymiz. Orqasidagi motorchilari nima deyapti? Mana shu fari sizni ishingizni hal qiladi. Orqa farasini bitta ko'rib qo'yavering, $200 baland turadi. Bu men sizga bu narsani namnoga arzonga olib kelib qo'yganman. Bu faralarimiz Osman brendiga tegishli bo'lib, 1 yil kafolati bor. Original farasini qidirasiz, topa olmaysiz, topsangiz ham $200 baland turadi. Men sizga bu farani oldi pavorotniklari bilan birga $53 qilib beraman. Orqa farasini bo'lsa $33 qilib beraman. 1 yil kafolatini ham beramiz. Men bu Instagram yo'liga kimgadir manfaatim tegsin degan maqsadda yo'lga chiqaman. Eng yaxshisini o'zimga va sizga ravo ko'raman. Videoni Nexia 1 zo'rni minaman deb, proyekt qilaman deb yurgan tanish bilishingizga yoki o'zingizga saqlanib qilib qo'yasiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, o'shaga bitta like bosib, obuna tugmachasini bosib qo'yish esdan chiqmasin.